Dostlar, hammaga salom. Bugungi obzorimiz bozor hududundan bir emas, 2 dana magazin bo'ladi. Lokatsiyasi yaxshi yerda joylashgan. Ko'rib turganingiz 62-magazin va 63-magazin bo'ladi. 62-magazinga kirganimizda ana shunday xonani qilib oyna eshiklar qo'yilgan. Kirganimizda xonasi remontlari однотонный, konditsioneri bor. Bir biznes bilan shug'ullanaman deb yurgan tadbirkorlar bo'lsa, zo'r messi. Bozorning kunchiqar darvozasida joylashgan bo'ladi. Ikkinchisini tanishtiraman. Bu yerda razmeri 2,5 metrga 6 metr bo'ladi. Ikkinchi magazinimiz akfadan ayna ishlar qo'yilgan, reshotkalar ishlab qo'yilgan. Kirganimizda bu magazinimiz kattaroq. Bu yerimiz 10 metrga 2,5 metr bo'ladi. Narxlari bunday qimmat emas. Bu dim katta magazin. Zo'r qilib bir magazin ochsanglar ham bo'ladi, kiyim-kechak do'koni qilsanglar ham bo'ladi. Yaxshi yerda joylashgan. Bu yerning narxiga kelsak, bu yerning narxi 23 ming dollar. Kelishadi, qaytiladi. Payğatçısı var. Eğer ikisinden bir adam alaman dese, kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bu tarafimiz 20 ming dollar. Sebebi 6 metrga 2,5 metr. Arka magazin 10 metrga 2,5 metr bo'ladi. Narxlarına kelsak, narxi bu yerimiz 20 ming dollar. Arka kattasi 23 ming dollar. Manzilimiz Ellikqal'a tumani Bo'ston shahri dehqon bozori bo'ladi. Kun chiqish darvoza. Shuning chet tarafida 62 63 do'kon bo'ladi. Bu videoni magazin qarab turgan tanish bilishlarga tashlab qo'yamiz. Kanalda yangi bo'lsanglar, podpiskasini bosib esdan chiqmas. Magazinning oldlari ana shunday bo'chat qilingan, ustlari chetak qilingan, ustlari ham yaxshi qilib bosilgan, shifr qilingan. Lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsam, darvozaning chap tarafida bo'ladi. Xalqlar do'stligidan kelish, bu tarafimiz G'afurlar ko'chadan kelish bo'ladi. Zo'r mesida, osonlar tanitaymizlar. Agar lishni pullarni bo'lsa, olib turib arenda berib qo'ysanglar ham zo'r vaqti, zo'r foydalansa bo'ladi.